Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2024-yil 20-oktyabr sanasi bilan Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridagi Karvon mol bozori narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib beramiz. Videolarga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan mana shunday videolarni muntazam ko'raverasizlar do'stlar. Videolarda har xil xatolar, kamchiliklar bo'lsa, biz oldindan uzr so'raymiz. Diqqat e'lon, mol bozori ochiladi. Surxondaryo viloyati Boysun tumani Chilonzor mol bozori, qurilish va dehqon bozori 25-oktyabr 2024-yildan boshlab har juma kuni bozor ish faoliyatini boshlaydi. Qo'shni viloyatdan kelgan chorvador sotuvchilarga mehmonxona xizmati mavjud. Avtomobillar uchun avtoturargoh va olib kelingan chorva mollarini saqlash uchun sharoitlar mavjud. Ushbu xizmatlar xizmat haqi bozor hisobidan amalga oshiriladi. Har haftaning juma kuni birinchi qo'l mol bozori ochilyapti. Manzil Surxondaryo viloyati Boysun tumani Chilonzor mahallasi. Mo'ljal Darband postidan 25 km masofada Panjob yangi masjididan o'tgandan keyin M39 katta trassa yo'l yoqasida. Barcha yurtdoshlarimizni mol bozorga taklif qilib qolamiz. Qo'shqorga bir baho beringlar-da. Qo'shqor yon boshlardan ko'rinishlarga bir baho beringlar. Hali shay ekan bu jonivor. Mashalloh, har birimizga nasib qilsin shunday qo'shqorlar. Akalar, balandliklar akalar 1 metrdan ham ziyod akalar. Tumshuqlarni ko'rsating qani buni. Jonivorni. Mashalloh. Har birimizga nasib qilsin shunday qo'shqorlar akalar. Buni endi bahosini nech pul aytyapsiz? 8 million aytilishi ekan akalar. Bozor endi nech pul so'radi aka? Bozor 6.5. 6.5. Bozor 6.5 million so'm so'rab turibdi ekan akalar. Savdo bo'lib turgan jarayon akalar. Baraka topaymi? Ana qo'shqon. Do'stlar, baraka topaymi? Ana. Nurdin aka, yomon gapni oling aka. Nurdin aka, zo'rmisiz aka? Ishlaringiz zo'rmi? Buni yoshi qanday akajon? 4 yosh. 4 yosh. Gap yo'q, zo'r. Nech pul aytyapsiz bahosi? 7 million. Akam nech pul so'rayapti? 5.5. 5.5. Ha. 7 million aytilyapti ekan, 5.5 xaridorlar so'rab turibdi ekan. 4 yoshli qo'shqor. Ana dummalariga bir e'tibor beringlar. Oldi tomondan ko'rinishi akalar mana. Mana qo'shqorni tumshuqlariga bir e'tibor berasiz. Qo'zimi bular? Ha, qo'zi qo'shqorlar. Do'stlar, mana qo'zi qo'shqorlarga bir baho beringlar qani, holatlariga bir qarab bir tomosha qilinglar qani. Mana bir-biridan go'zallari chiqibdi. Ana. Ana. Bularni endi bahosini nech pul aytyapsiz? 3.5 dan aytilyapti ekan, 3 milliondan bozor so'rab turibdi ekan akalar, mana. Holatlari lahidigun millat qo'yrasizlar endi, qo'zi qo'shqonlar. Bular hammasi qo'zimi? Qo'zi qo'shqonlar. Akalar, mana qo'zi qo'shqonlarga bir baho beringlar qani. Mana orqalaridan ko'rinishlari akalar. Hammasi qo'zi, qop-qora qunduzday zo'rlari chiqibdi bozorga akalar. Mana. Bahosini nech pul aytyapsiz? Hozir ayting. 3.5 milliondan nechi pulgacha? 2.5 milliondan 3.5 milliongacha bo'lgan qo'shqonlar ekan akalar. Mana o'zi 2.5 aytilyapti ekan. Bunisi 3.5, 3 million, bunisi 3.5 aytilyapti ekan. Endi bozor mana shu kattasini nechi pul so'radi aka? 2 million 900 ming so'm so'rabdi ekan bozor akalar. Narx navo bilan tanishib, lahni gummillatib qo'ysanglar, qo'ldan kelgancha biz mana shu qarshini bozorda yuribmiz akalar. Bular yosh qanday? 2 tishmi, shakmi? Shak. Ha, 4tavi ham shak. 4tavi ham shak ekan akalar. Mana shak qo'shqonlar holatlariga bir baho berib, layklarni gummillatib qo'yverasizlar, har birimizga nasib qilsin shunday shak qo'shqonlarni yetalay yurish. Akalar, mana tumshuqlardan ko'rinishlar. Endi bahosini nech bilan aytyapsiz? 6dan deyapti. 6dan aytilishi. Bozor endi nech pul so'rayapti? Bozor jazman pul chiqar, nech puldan so'rayapti aka? 4 million, 4.5 so'rayapti. 5 ham so'rayapti aka. Ha, 5 ham so'rayapti. Har xil. 4 milliondan 5 milliongacha bahosi bozor so'rab turibdi ekan. 4.5 ham so'rashyapti ekan bozor. Har xil, hamma har xil so'rayapti ekan-da.
Dostlar? 5 milyon mesela alın diyemem. Haa. 4 milyon 9 mi sonra? Siz 4 milyon 9. Gabi yok zor leken. 4 milyon 9 sonra alıp da 5 milyon 100 milyon olsa İgası alın diye. 5. Haa 5 milyon olsa. 5 milyon olsa alın diye. 100 milyon kaptı da ortada. Yok aga. 100 milyon kaptı. Ana. Aga pul çıkarıp mı? 4 milyon 9 milyon ya. Birinci oturttu, bir mi yaptı? 5 milyon bo'lsa oling deyapti. Sizga mana savdo o'tirib turganlar mana. Bermasangiz ham joyingiz sog'lik kerakda, nega borku? Molingiz savdo asqichda siz prosta ishlaman. Men aka, biroq mol Ahmad savdo. Chori qo'chqor ekanda. Zo'r. Uchovi ham shak qo'chqor ekan aka, mana. Balandliklari ham akalar shu 90 ga qarab boradi akalar. Gazi ham zo'r. Gazi ham tumshuqlari ham yaxshi. Shak qo'chqorlar akalari. Endi bahosini nech bilaydi deyapsiz? Bahosini aka 6 milliondan deyapman. Ha, 6 milliondan aytilishi bozor endi realni nech bo'l so'rayapti? 5 milliondan so'rayapti. Ha, bozor 5 milliondan so'rab turibdi ekan. Akalar, qo'zi qo'chqorchalar. Bular endi bahosini nech bilaydi deyapsiz? 3 milliondan. Ha, zo'r gap yo'q. Mana 3 milliondan aytilishi ekan, aytilishi akalar. Endi bozor nech bo'l so'rayapti akajon? 22. Ha, 22 dan. 2 milyon 200 milyon bozor so'rab turibdi ekan. Mana bunda qo'zi qo'chqorchalar akalar, mana dummachalari, orqadan ko'rinishlari, poychalari. Ana bozorni narx-navosini tomosha qilib tanishib olaverasizlar akalar. Zo qo'zilar urg'achimi, erkakmi aka? Erkak. Erkak ekan. Ikkovi erkak ekan akalar. Qo'zichalar chiqibdi bozorga akalar. Qo'zi sezonini ham boshlaymiz men endi. Ha? Pulni beryoring. Bahosini nech bilan aytilyapti? Hozir 14 dan deyapti. Ha, 14 dan aytilishi ekan akalar. Mana. Qo'zichalar. Qo'chqor qo'zi. 1 million 400 ming so'mdan aytilyapti ekan. Bozor endi nech bilan so'rayapti? Ikkalasi 24 so'rayapti. Ha, ikkovini 24 so'rab turibdi ekan akalar. Mana ikkita qo'zicha Qo'chqorcha 2 milyon 400 ming bozor so'rab turibdi ekan akalar. Zo'r. Do'stlar mana 10 bola qo'y chiqibdi. Qo'zichasi vaqti shikolat ekan akalar mana. Mana qo'zichasiga bir e'tibor beringlar. Bu nechinchi bolasi aka bu? 3-chi bolasi ekan akalar mana qo'yni holati akalar mana. 3-chi bolacha, 3-chi qoringa tuqqan ekan. Endi bahosini nech bilan aytyapsiz buni? 3.5 aytilyapti ekan akalar. Bozor nech pul so'rayapti realni? 29. 2 milyon 900 ming so'm bozor so'rab turibdi ekan akalar. Ona bola qo'y. Qo'chqorchada bolachasi ha? Qo'chqorcha ekan bolachasi. Zo'r. Mana do'stlar mana qo'zi qo'chqorlarga bir baho beringlar qani. Mana poychalariga, dummalarining holatlariga e'tibor berib qo'yasiz. Bozorga chiqib turibdi. Bularni endi bahosini nech bilan aytyapsiz? 3 milliondan kami bor. Ha, 3 million so'mdan kami bor ekan akalar. Endi bozor nech puldan so'rayapti? Bozor. Ha, bozor 2 million 300, 2 million 400 dan mana shunday qo'zi qo'chqorlar so'rab turibdi ekan akalar. Mana qarshi karvon bor bozor. Qayerda qo'zi qo'chqorlar aka? Qarshiniki ekan do'stlar. Hurmatli do'stlar, qo'zi qo'chqorchalar mana yaxshilari, rangi, zo'rlari, kashtallari kelib qopti bozorga akalar mana. Dummachalari ham formachalari oyna dumma. Akalar chizig'i yo'q, tekis. Mana orqalari mana buni dummasiga e'tibor bering, oyna dumma akalar mana. Mana holatlari. Bular bahosi nech bilan aytyapsiz bu? 2.5 deyapti. 2.5 dan aytilishi ekan. Aytilishi bozorchi? Bozor 21 ga chiqdi. Ha, bozor 21 gacha chiqdi bir joyga. Shu yerda mana 3ta, 5ta, 9ta qo'chqor bor ekan. 9ta qo'chqor bir joyga 2 million 100 ming so'mdan bozor so'rab turibdi ekan akalar. Mana zo'rlari chiqib qopti bozorga. Lahitigun millatasizlar. Har birimizga shunday qo'zi qo'chqorlardan 500 tadan 1000 tadan nasib qilaversin. Qo'ldan kelgancha biz xizmatdamiz akalar. Hurmatli do'stlar, qo'zilarni va shiralari kelib qopti, shiralari. Mana sarig'i deysizmi, qop-qora qunduz deysizmi, xohlaganlardan bor mana. Zo'r, qo'chachalari ham zo'r ekan, holatlari ham mana shu udar ekan akalar. Bular qo'chqorchalarda. Ha, hammasi qo'chqormi? Ha, hammasi qo'chqor ekan. Bahosini nech bilan aytyapsiz? 2 million. Ha, 2 million so'mdan aytilishi ekan. Akalar, aytilishi bo'lyapti ekan 2 milliondan. Endi bozor realni nech puldan so'rayapti bozor? Jazman pul chiqar nech puldan so'radi aka? 17 dan. Ha, 1 million 700 ming so'mdan so'rabdi. Bozor mana qo'chqorchalar bozorga chiqib qopdi akalar. Mana. Zo'r.
Qo'ldan kelgancha biz narx-navoni bozorda holatlarini ko'rsatib beryapmiz, akalar, mana. Mana. Zo'r. Bir tomosha qilinglar qani. O'zi qo'shqorchalarga. Qo'yimni ham oling, xafa bo'lmasin. Mayli. Bular bahosi nech bilan deyapsiz? Ularni aka, haydilarni 2 yarimdan deyapti. Aha. 3 dan deyapti, kam. Ha, kattalarni 3 dan aytyapsiz. Mana kattalarni mana bu maydalarni 2 yarimdan aytilishi ekan. Bir joyga nech bilan so'rayapti bozor? Bir joyga 2 yarimdan qomari so'rayapti. Ha, qomariga 2 yarim million so'mdan bir joyga so'rab turibdi ekan, akalar, mana. Bir bu tomonda esasini ko'rsatib qo'yaylik. Aylantirib, akalar, mana. Bir tomosha qilinglar qani. Mana holatlariga bir e'tibor beraverasizlar, akalar. Qo'zi qo'shqorlar, hammasi qo'shqor, yaxshi-yaxshi qo'shqorchalar. Mana orqalaridan ko'rinishlari. Bir mazza qilinglar qani tomosha qilib. Mana. Bo'ldi buni. Ha, nech pildan bu? Nech pildan aytyapti buni bahosini? 2 yarimdan. 2 yarimdan aytilishi kami bor ekan, akalar. Kam bor. Bozor nech bilan so'rayapti? Ha, bozor 21 yarimdan so'rayapti ekan. Bir ko'rsataylik qani. Ko'rsating qo'shqochalar. Mana, qo'shqochalar. Mana qarang, mana buni, mana. Mana. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Har birimizga nasib qilsin shunday qo'shqochalar. Do'stlar, Qarshi bozori deb chiqarasizmi? Ha, Qarshi bozori. Qarshi bozori. Mana u ashi udar ekanligi. Mana buni ham ko'rsating mana. Mana. Zo'rlari kelib qopdi. Qo'shqochalar. Bahosi nech pul aytyapti buni? 2 dan kam. 2 dan kami bu? Bozor nech pul so'rayapti? Bozor 17 yarimdan so'rayapti. Bozor 17 yarimdan so'rab turibdi ekan, 2 dan kami bu deb turibdi ekan. Do'stlar, narx-navo bilan tanisha olaversa, mayda-mayda qo'zilarda bozorga chiqibdi. Zo'r 90lik. 90lik 878. 878 3777. 3777ga kimgam? Ha, kimga shunday qo'shqorlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Zo'r. Mana savdo savdosi o'tib turibdi ekan, akalar, mana. Mana shular. Nech pildan so'rayapsiz, buva? Yo'q, 2 milliondan so'rashyapti. 2 milliondan, ha. 20 ming, 20 ming o'tib 2 million. Ha, 2 million so'mdan so'ralyapti ekan, mana savdosi o'tib turibdi, akalar. Mana. Mana. Mana shularni 2 milliondan so'ralyapti ekan, qo'chqorchalar. Bildirasangiz. Mana. Zo'r. Bermay tur. Ana. Ko'rib turib berdingiz, ana. Zo'r. Sekin-sekin davom etaylik qani. Bozorni ko'rsatib beraveraman. Ha, qandaysiz? Zo'rmisiz? Salomat. Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Siz ham kuchayib ketdingiz. Zo'rmisiz? Zo'rmisiz. Qandaysiz endi? Zo'r shular. Qani qo'shqonlarni zo'rlari? Mana shularni. Hurmatli do'stlar, mana qo'zi qo'shqonlari shiralari, akalar, mana. Bir holatlarga bir baho beringlar qani. Bir tomosha qilinglar. Qarshi karvon mol bozorida yuribmiz. Qo'zi qo'shqonlari ichida yuribmiz, akalar, mana. Bularning endi bahosi nech pul aytyapsiz? 27 dan. 27 dan aytilishi. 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 Bozor realni nech puldan so'rayapti? 25 dan. 25 dan? Realni so'rayapti. So'rayapti. Bir joy. Ha, 2 million 500 ming so'mdan realni so'rab turibdi ekan, akalar, mana. Qo'zi qo'shqonlar. Yaxshi-yaxshi qo'zi qo'shqonlar ekanda. Bo'ladi, zo'r. 95lik. 882. 882. 9700. 9700 ga akalarimizga aloqa chiqaverasizlar, akalar, mana. Zo'r. Poychalariga bir e'tibor beringlar-da bularni. Orqa dummalariga, holatlariga. Udorlari kelib qopdi bozorga. Mana, bir tomosha qilinglar. Bir mazza qilinglar tomosha qilib. Musofirda yuribdi do'stlarimiz. Bir mazza qilinglar qani tomosha qilib. Bularni bahosi nech pul deyapsiz, aka? 3 milliondan deyapsiz. 3 milliondan arzon bo'lib qoldi-ku. 3 milliondan aytilyapti ekan, akalar. Bozor nech pulidan so'rayapti? 27 ga borib qoldi. 27 ga bordi. 2 million 700 ming so'mdan tayyor bo'lib turibdi-da, akalar. Shunday olasiz, yemga tashlaysiz, nasib bo'lsa o'sib 80 kilolik qo'shqor bo'lib ketadi, akalar. 88lik. 200 51 52 ga akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga mana shunaqalardan kerak bo'lsa, akalarimizga aloqaga chiqib, zakaz qilaverasizlar. Qayerdiki bu? Surxondaryoni qo'shqorlari. Hurmatli do'stlar, baraka bo'lgan joydan ko'rsatyapmiz, akalar, mana. Qo'shqorlarni va shiralari, akalar. Bularni hammasi sotilibdi, akalar, baraka bo'pti. Nech puldan baraka bo'ldi? 3 dan baraka bo'ldi. 3 million so'mdan baraka bo'pti. Barakasi ichida bo'lsin.
o'g'ini odamdan baraka topsin, sotgan odamdan baraka topsin. Akalar, har birimizga nasib qilsin shunday qo'zi qo'chqonlar. Mana akalarimiz sotishibdi. Qayerga ketadi aka bu? Eshshaharga. O'zimizga qolayotgan Eshshaharga. Do'stlar, ana lahiti gummillatinglar har birimizga nasib qilsin shunday qo'chqonlar akalar. Bozorni maza qilib tomosha qilaverasizlar akalar. Lahiti gummillatinglar faqat. Tur. Gazi ham zo'r ekan. Bahosi nech bilayapsiz? Arpadan to'ygan qo'zilar bular. Ha, bahosi nech bilayapsiz? Endi men el qatori 4 million so'mdan baho qo'yganman. Ha, 4 milliondan baho qo'yapsiz. Bozor realni nech pul so'ra? 33-34 so'rayapti, lekin so'ysangiz masalan 36-37 kg go'shti bor shuni. Ha, so'ysa 35-36 kg go'shti bor. Bahosi narx-navosini tanishib, 3 million 300 dan bozor so'rayapti-da, to'g'rimi? 3 million 300 dan. Mana shu akamni qo'shib qo'yar ekan, akalar. Zo'r. Bozoringiz bersin. Mana sog'liq qo'ydi udara akalar. Bir holatiga bir e'tibor beringlar-da mana. Mana rangi ro'yiga bir e'tibor beringlar. Bu nechta tuqqan endi, aka? Ha, 3ta 4ta tuqqan qo'y. Zo'r. Bahosini nech bilayapsiz endi? Bahoni bozor 2.670 qilyapti. Ha, 2.600. 2.700 qilyapti. 2.700 so'rab turdi. Ha, bermayapsiz. Ha, bozor 2.600, 2.700 ana shu qo'yni so'rab turibdi ekan, berishmayapti ekan, akalar. 3ta 4ta tuqqan qo'y ekan, akalar. Mana sog'liq qo'ylarda ham narxlari ketyapti. Zo'r. Holatlarga bir e'tibor beringlar. Bir baho berib qo'yinglar qo'ylarga. Har birimizga shunday qo'ylardan nasib qilaversin akalar. Ha, zo'rlari kelib qopti akalar. Bular endi nechtadan tuqqan aka? Bular bir tuqqan mi? Ha, qani tishini ko'rsating qan? Ha, bo'ldi. Chori qo'ylar. Bir tuqqan ekanda bular. Akalar, ana qo'ylar. Mana orqa holatlarini ko'rib qo'yinglar, tomosha qilinglar qani orqa holatlarini. To'qmoqdan g'ulomaga savdo qilyapti. Zo'r. Menga qarang, bahosi nech pul aytyapsiz? 3.600 dan aytilishi, bozorni nech pul so'rayapti? 3 milliondan 6 million bir joyga. 6 millionga 2 qo'ydi so'rab turibdi ekan, akalar. Mana akamiz kelib savdo qilib turibdi ekan. Nechni so'rayapsiz? 6 so'rayapman. 6 so'rayapsiz, berishmayapti. 6 millionga berishmay turibdi akamni qo'yi ekanda. Ana qo'ylarni oldi guruhlariga bir e'tibor beringlar. Zo'r. Hali bular 4ta 5ta qo'zi beradi hali. Bozoringiz bersin. Hurmatli do'stlar, mana sog'liq qo'ylarni ko'pchilik aka-ukalarimiz so'rashuvdi. Ko'rsating Botir aka deb. Mana ko'rsatib o'tyapmiz. Dumma holatlari, poychalari, ilinglari qalin akalar. Mana orqa holatlarining ko'rinishlari akalar. Qarshini bozorda chiqib turibdi akalar. Mana bu tomondan ko'rsatib qo'yamiz akalar. Mana bu tomondan ko'rinishlari akalar. Mana dummalari, formalari vashuvdar, toni ham yaxshi ekan. Yaxshi. Bular bo'g'ozmi aka? Bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz qo'ylar ekan akalar. Bo'g'oz qo'ylar ko'rsatyapmiz. Bahosini nech bilay deyapsiz aka? 4 milliondan baho. 4 milliondan baho aytilishi ekan, do'stlar, 4 milliondan. Bozor endi nech pul so'rayapti? Mana xaridor 3 milliondan so'rayapti. Siz 3 milliondan so'rayapsiz. Ha, 3 milliondan so'ralyapti ekan, berishmayapti ekan akalar. Har bitta obunachimizni qoralari qo'ydan to'lib ketaversin akalar. Mana qo'ylar 3 milliondan bozor so'rayapti, berishmayapti. Nech pul bo'lsa beraverasiz? Endi eng oxiri nech pul bo'lsa beraverasiz? 3.5 dan bo'lsa beraveraman deyapti. Mana bo'g'oz qo'ylar. Zo'r. Bozoringiz bersin. Qo'zi qo'chqor. 4ta qo'zi qo'chqor. Bu menga qarang, bahosi nech pul aytyapsiz? Ha? 3.5. Nech pul aytdi? 3-3danmi? Ha, 3dan aytilishi ekan. Aytilishi 3dan bo'layapti ekan. Menga qarang, bozor realni nech pul so'rayapti? Realni. 2.5 dan bozor so'rab turibdi. 2.500.000 so'mdan bozor so'rab turibdi ekan. Mana shunday qo'zi qo'chqorlardagilar. 2.500 dan bermayapsizmi? Yo'q. Ha, 2.500 dan bermayapman deydi. Do'stlar, mana. Ana shu akamizni qo'chqor ekanda. Qayerda qo'chqor aka bu? Sherali. G'uzor Sherali. Zo'r. Ko'rsataylik qan arab qo'chqorlarni mana. Tandir boblardan kelibdi-da akalar. Zo'rlardan kelibdi. Mana. Bular bahosi nech bilay deyapsiz aka? 22dan. 22dan zo'r. 22dan bo'lib qopdi akalar. Bozor nech bilan so'rayapti? 18. Ya, arzon bo'lib qopdi-ku. 18-18.5 dan bozor so'rab turibdi akalar. Mana arabi qo'shqonlar rosa tandir boblarida akalar.
Uni olasiz, tandirga tashlaysiz, mazza qilib yeyasiz oilaviy. Mana 1 million 800 dan bo'lib qopti bahosi. 1 million 800 dan bozor so'rayapti ekan, agar. Zo'r. Ana. Sog'liq qo'ylar. Hammasi bo'g'ozmi bular? Hammasi bo'g'oz, boshi boshlanibdi, akalar, mana tug'ishni boshlabdi mana. Mana boshlanibdi, akalar. Bularni bahosi nech bilan aytyapsiz? 3.5 deyapti, 3 million 200 dan qilyapti bir joyda. Ha, 3.5 aytilyapti ekan, bozorga 3 million 200 dan bozorga so'rab turibdi ekan, akalar. Hammasi bir tuqqan, ikki tuqqan qo'ylar ekanda. Zo'r. Gap yo'q. Nomer qo'ying. Ha, menga qarang, qayerda qo'ylari? Surxondaryo. Surxondaryodan kelgan. 99lik. 048. 095-95. 95-95 ga. Ha, akalarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa, akalar. Ana, aytilgan nomerlarga aloqaga chiqib, mana shunday qo'ylar sotib olaverasizlar, akalar. Hurmatli do'stlar, mana sog'liq qo'ylarni ko'rsatyapmiz. Ko'pchilik aka-ukalarimiz sog'liq qo'ylar ko'proq ko'proq tushiring, sog'liq qo'ylarni ko'rsating deyishdi. Mana ko'rsatib o'tyapti sog'liq qo'ylarni. Bular nechtadan tuqqan aka? 2-3. Ha, 2tadan, 3tadan tuqqan qo'ylar aka. Bitta tuqqani ham bor, ha? Zo'r. Bozor endi bozor nech puldan so'rayapti bularni endi? 42 dan. Ha, 4 million 200 dan. O'zi aytilishdi nech pul? Ha, 5 million dan aytilyapti ekan. Bozor 4 million 200 dan so'rab turibdi ekan, akalar. Mana sog'liq qo'ylarda endi zo'rlarida, tozalari, sog'liq qo'ylar. Ana, holatlariga bir e'tibor beraverasizlar, akalar. Mana kashtanga bir e'tibor beringlar-da, mana kashtanga. Qo'zini zo'r beradi-da bular. Endi bizda mana balan-balan hammasi. Zo'r 97lik. 97lik 953. 953 9009. 9009 ga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa, akalar. Zo'r. Hurmatli do'stlar, mana ko'pchilik aka-ukalarimiz bolali qo'ylarni so'rashadi. Ana bolali qo'ylarni ham ko'rsatib o'tamiz, akalar. Ana bolachalari, qo'chqarchalarmi? Ha, ikkoniki ham urg'achi ekan bolachasi. Do'stlar, mana nechinchi qorin tuqqan aka bu? 3-chi qorin. Buniki 2-chi qorin. Ha, bunisi 2-chi qorin ekan, bunisi 3-chi qorin ekan, akalar. Bahosi nech bilan aytyapsiz? 4 deyapti aka. 4 dan aytilishi bozorchi? 67 so'rayapti ikkalasi. Ikkovini bir joyga 6 million 700 ming so'm bozor so'rab turibdi ekan. Va hozir 4 dan aytilyapti ekan, akalar. Qo'zilari urg'ochi ekan, akalar. Zo'r, narx-navo bilan tanisha olasizlar. Qarshi Karmon mol bozoridamiz. Qo'ylar. Ana. 3.5 million so'mdan baho qo'yib turishdi egalari. Xaridorlar. Xaridorlar 2 million 700 ming so'mdan bir joyga so'rayapti ekan hammasini. Mana shu yerda 10 ta qo'y bor ekan, akalar. 10 ta sog'liq qo'y. Ana, jazman so'ralyapti, bermayapti. Bir joyga bo'lgandan keyin bir joyga olayapti. Ana. Mana bor baraka deb. Ana. Savdo o'tib turgan jarayonni ko'rsatyapmiz, akalar. Lekin bergan bor baraka deb. Qo'chqorchalarning bolachalari? Qo'chqor ikkalasi ham qo'chqor ekan. Ikkovi ham qo'chqor ekan, akalar. Nasldor qo'chqor bo'ladi-da, nasib bo'lsa, inshaalloh. Ana, bahosi nech bilan aytyapsiz aka? 15 million. Ikkovi bir joyga. Ha, 7.5 dan. Aytilishi 7.5 dan 15 million aytilyapti ekan. Qancha so'rayapti? 2 million. Ikkovi bir joyga. Ikkovini bir joyga 12 million 200 so'rayapti deydi. Kim so'rayapti aka? Bozor so'rayapti. Bozor so'rayapti. 2 million 700 dan. 12 million 200 so'rayapti deydi. Egasini aytishi bo'yicha akalar mana. Lekin qo'ylar realni yaxshi qo'ylar ekan. Qani bittasini tishini ko'rsatingda aka. Tishini. Nechi tish ekan qani? Qana? 6 tish ekan. 6 yosh bu. 6 tish ekan akalar. 6 tish qo'ylar ekanda. 21.5 dan bozor so'rayapti ekanda shu qo'zi qo'chqorlar. Echki bozorida ham narxlarini ko'rsating deyishuvdi akalarimiz. Mana echki bozoriga kelib turibmiz akalar. Mana yaxshi sarkalar ekan akalar mana. Ikkita sarka zo'rlari ekan. Bahosi nech bilan aytyapsiz? 2.5 deyapmiz. 2.5 dan aytyapsiz, bozorchi? Endi real jazman so'ragandirda endi. Jazmanni 1 million 800 ga bermadim. Ha, 1 million 800 ga bermadingiz. 1 million 800 dan berishmabdi akalarimiz. Mana sarkalari yaxshilari. Mana. Bu endi nechta tuqqan echki? Ha, 2ta 3ta tuqqan echki. Zo'r. Bahosi nech bilan aytyapsiz? 38. 2 oni bir joyga.
Ha, ikkita echkini bir joyga 3,800,000 bir berishmapti akalarimiz. Mana. Ikkovi ham semiz, badani yaxshi ikkovi. Semiz semiz echkilarda. Zo'r. Sarkilar yaxshilari chiqib qopti bozorga akalar. Bahosi nech bilan aytyapsiz? 22 dan. 22 dan aytilyapti ekan. Bozorchi? 2,1 joyga. Ha, 3tasini bir joyga. 3tasini bir joyga 5,200,000 so'm bozor so'rayapti ekan akalar. Mana. Echkilarni narxini o'zgartirib ketyapti. Zo'r. Zo'r. Qanchisi? 3 qo'lingan. Zo'r, 3-chi qo'ringa ekan. Sarkan lekin juda yirik ekan akalar. Mana. Sarkani zo'r ekan. Buni bahosini nech bilan aytyapsiz aka endi? Bahosini. Bahosini nech? Yo'q, yo'q, realni nech bilan aytyapsiz? 35 deyapman, so'rayman. 3,5 million so'm aytilishi, aytilishi bo'lyapti-da endi. Bozor real nech pul so'radi? Jazman. Ko'rinmaysiz, o'zingiz ko'rib savdo qilavering. 3 million so'radi bozor. Qancha? 3 million so'radi. Shu nima? Ha, 3 million so'rabdi akalar. Mana sarkani zo'ri. Mana zo'r. Zo'r. Balandligi aka 1 metrdan ham ziyod akalar. Mana kallalariga bir e'tibor beringlar-da. Kallalariga mana. Ana. Uni bahosi nech pul aytilyapti? 10 million aytilyapti ekan akalar. Zo'r. Bozor so'radimi yo'qmi? Ha? Nech pul so'radi realni? Ha, 5,5. Bozor 5,5 million so'm so'rabdi. Nech pulga berilmadi aka? 5,500,000. 5,500,000 berilmadi deyishyapti. Do'stlar, mana sarka tumshuqlariga bir baho beringlar akalar. Mazza qilib tomosha qilinglar qani endi. Ana, zo'ri kelib qopti bozorga akalar. Hamma tomosha qilib turibdi. Zo'r. Kanalingizga bizani ham chiqoraman. Ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Ha, osha akam savdo qilib turibdi ekan. Olaman deyapti. Ha, olaman deyapti ekan shu akam. Zo'r. Ya yo'q. Bozoringiz bersa. Echkilar ham. Echkilarni ham narxlari ancha qimmatlab qopdi. Zo'rmisiz bu? Qizil kitob kerak. Qanday? Qizil kitob kerayapti. Ha. Do'stlar, echkilar ham endi qizil kitob kirayapti ekan. Bu ham aytyapti. Shunday bu? Narx qimmatlab qopdi echkilarni ham akalar. Mana echkilar zo'rlari kelib qopdi akalar. Mana. Bular nechtadan tuqqan aka? Buni 2 tuqqan. Ha, 2 tuqqan echkilar ekanda, yaxshi-yaxshi echkilar, badani ham semiz ekan akalar. Badani ham yaxshi. Bahosi nech bilan aytyapsiz? Bahosi 1,5. 1,5 dan aytilishi bozorchi, bozor. Bozor so'raydi. Bozor jazman so'rami yo'qmi? O'zimiz oldik. Ha, oldingizmi? Ha, akalarimiz o'zlariga sotib olishibdi akalar. Ana, o'zidan ko'payib qoralar to'lib ketaversin akalar. Barakasi ichida bo'lsin. Zo'r. Ana akamiz sotib olibdi-da, do'stlar. Mana echkilar. Mana. Laytiga millati vorasizlar. Do'stlar, mayli, mayli. Echkini bahosi ketyapti. Echki bozorda yuribmiz akalar. Mana echki bozorda. Mayli, mayli. Hozir boraman. Mana echkilar. Kal echkilar ekanda, yaxshi-yaxshi echkilar ekan, do'stlar. Mana kal echkilar. Bular endi nechtadan tuqqan ekan akajon? Bular ekan 2 tuqqan. Ha, 2 tuqqan echkilar ekan. Bahosi nech pul aytyapsiz aka? Bahosi 16-17 dan. Ha, 16-17 dan aytilyapti ekan bozorchi. Bozor 1,5 million, 1 million. Ha. 1 million 400, 1,5 million bozor so'rab turibdi ekan akalar. 16 dan aytib turishibdi ekan egalari. Mana mayda-mayda uloqchalarni ham narx-navosini ko'rsatamiz akalar. Mana yaxshi-yaxshi ulohchalar, bular urg'achida hammasi? Urg'achi. Hammasi urg'achi. Bular bahosi nech pul aytyapsiz? Aka 600 dan deyapmiz, so'rang. Ha, 600 dan aytilyapti ekan. Bozor nech bilan so'rayapti? Bozor 500 dan so'rayapti. Bozor 500 dan so'rab turibdi ekanda ulohchalar, yaxshi-yaxshi ulohchalar tashab qo'ysangiz, kattariga yuraveradi. Do'stlar, buna bola echki, mana bolachasi yonida. Mana zo'r. Bu nechinchi bolasi aka? Birinchi bolasi ekan akalar, yaxshi ekan, tonlari ham yaxshi ekan. Bahosi nech pul aytyapsiz? 1,5 aytyapsiz. Bozor nech pul? 12 so'rayaptim bozor. Bozor 12 so'rab turibdi ekan akalar, bolachasiga bir e'tibor beringlar. Mana bolachasi. Do'stlar, bolachasi. Bolachasi urg'achimi? Erkak ekan, bolachasi erkak ekan akalar. Ona bola echkilar. Shu akamizni echkisi ekanda do'stlar. Hurmatli do'stlar, mana echkilarni zo'rlari kelib qopdi akalar, mana. Holatlarga bir baho beringlar eshikchalarni. Mana
Çıraylı bulup, cüde güzel bulup durup ki iki oya. Herkes orada kılabdılar. Bu neç bileti ya? Sanki bu ne? 12 tane yani. 1 milyon 200'den ait ilişkiyken, bozor neç bileti soru yaptı? Bozor 800 bin, 700 bin. Ha, 700 bin, 800 bin şu atrafta bozor sorup durup ki yani gelir. İçkiçiler, güzeller. Ulan ne bahası neç bileti yapsın bu? 16, 17, 18 şimdi. Aha, Arabi kuşkorlar, gelir bana. Maydalar 16, 17, 18 şunday ko'tarilib ketaveradi akalar. Mana narx-navo bilan tanisha olaverasiz. Arab qo'shqorlardan bir qator narxini ko'rsatib o'tib ketyapmiz do'stlar. Zo'r.